Qo'y ertalabdan mana bizga подарка-da bu. Qo'y boqishni sir sinoatlari bor, to'g'rimi? Bizni sir sinoatlarni yo adashyapmiz yoki yaxshilikka bo'lgan bu qo'y o'lgani. 3 kunni ikkinchi qo'yim o'ldi. 3 kunni ikkinchi qo'yim o'ldi. Qo'yimiz o'ldi. Endi u yog'i pechana shunaqa ziyonlari ham bo'ladi. Har doim sizlar o'ylaganlarga foyda emas. Qo'y boqqandan keyin iloji boricha минимальный yemlarigacha, grammlariga ham qarab turinglar. Sag'al ko'paytirib olsanglar, bo'kadi, o'ladi. Bo'kadi, o'ladi. Biza, manimcha, kecha qo'yni bo'ktirib qo'ydi, chunki bitta qop yemni ikkita qo'riga shundoq bo'lib berib yubordi. Qo'y soni kam, yem ko'p. Berayotganda baribir yemiga qaranglar. Bo'kib qolsa, успеть qilmasanglar, o'ladi. Anta bir hozir aytaman, sakkiztacha qo'y bo'kkan yana. Sakkiztacha qo'y bo'kkan, ular endi qarab turamiz, o'lib qolmasin. Me'yor har doim hamma joyda yaxshi narsa ekan. O'zi me'yor insonni o'zida ham, hayotida ham, tartibida ham me'yor degan narsa yaxshi. Biz me'yordan tashqariga chiqdik.